Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, tug'anlar. Mana biz 25 fevral 2026 ro'za bayramlari bilan biz dag'i boshladik. Подписка dan bosib, laykdan bosib qo'yg'ila, tug'anlar. Поддержка qilib qo'yg'ila. Mol bozordamiz. Hozir harakat qilishni ko'rsatish boshlaymiz. Inshaalloh. Aytib nima bo'ladi? Savdo bo'ladi. Qaysi bog' bo'ladi, tava? Uchu? No uchu bog' bo'ladi. Uchu bog' bo'ladi. Tug'anlar. Qancha bo'lyapti, aka? Assalomu alaykum. Uchu. Qancha? 140 ming so'm. 140 ming bo'ladi ekan uchu. 140 ming so'm. Muna uchu 140 ming tay bo'ladi. 47 mingdan bo'ladi ekan ta. Naz dadi lekin ha, ili qarasi. Assalomu alaykum. Taylar qancha aka? Assalomu alaykum. Toylar 50 mingdan. 50 mingdan taylar ekan. Biri urg'ochi. Biri erkak, biri ulg'achi ekan uni. Tug'anlar. Mashalloh. Bugun o'spirim toylar juda ko'p. Assalomu alaykum. Aka, toylar qanchadan? Toylaringiz qanchadan? Просто nimaga siz tortmang? Yo'q, siz tortmang. Sizni siz chiqmaysiz aka, suylayvering. Yo'q, Ha, internetga, YouTube'ga. Chiqaraman. Ha. Nima? Nima? O'g'ri emasman, Ha, qo'shni emasman. bo'ldi aka. Gap yo'q aka. Qanchadan taylar aka? 70 mingda otam. 70 mingdan. Mashalloh. Mana 70 mingdan. Kam bor u? 70 mingdan deyotadi. Tug'anlar. Nima qilib borasiz? Aka, tayingiz qanchadan? Assalomu alaykum. 75? 65 dan. Mashalloh, 60 ming. Kam. Bunalar 65 mingdan deyotadi. Kun juda sovuq. Tug'anlar. Mana taylar qilsangiz. Подписка dan bosib qo'yg'ila. Tug'anlar. Ota oila qanchadan? Assalomu alaykum. Taylarimiz qancha? 65 dan. Bunalar 65 dan. 65 mingdan taylar. 65 mingdan. Aka, toy qanchadan? Assalomu alaykum. Toyingiz. Meniki ko'rtamiz. Ko'rtasizmi? Qancha deyapsiz, aka? Yo'q, tortmaymiz siz, aka. 70 ming. 70 ming. Mashalloh. Bunani 70 ming. 70 ming erkak. Mana. Ba bo'ladi. Eko ba bo'ladi, uchu. Qancha bo'ladi, aka? Juun al deyiverdilar. Juun alayın dedim. Juvunni qancha dedingiz? 170 ming. 170 ming. Mashalloh. No'qat 24 aka. Bundan qarasangiz 170 ming juvuna. Mashalloh. Вообще ideal. Taylar bugun o'spirim taylar juda ko'p. Tug'anlar, подписка dan bosib, laykdan qo'llab quvvatlab qo'yg'ila. Iltimos. Aka, toyingiz qancha, aka? Assalomu alaykum. 60 ming. So'rashdi bozor aka. Qancha so'rashdi, aka? 54,5 ming so'rashibdi buni taydi. 65 ming o'tadi aka. Bozoringiz bersin, aka. Qaysi bog' bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi, aka? 60 ming so'm berib o'taman. 60 ming so'm beryapsiz. Qancha deydingiz, aka, o'zingiz? 80 dedim. 80 deb tur. Kam bor ekan, 60 ming yaxshi so'rabsiz. Bozoringiz bersin, akalar. Mana 60 ming, mashalloh. Tug'anlar. Lakdan bosib qo'llab-quvvatlab qo'yg'ular. Ko'ringizdir. Aka, toy qancha? Assalomu alaykum. Toyingiz qancha? 90. So'rashdi bozor, aka. Qancha so'rashdi? 71 so'm. 71 so'rashibdir. Mashalloh. Bozoringiz bersin, aka. Juda ko'p. Aka, toy qancha? Assalomu alaykum. Toy 110. 110 so'rashdi bozor, aka. Bozor so'rayotadimi? 110 ming. Mashalloh. 110 ming deyotadi mana toyni. Ko'kal. Tay ekan, tay. Bundan tartibini yaxshi. Ma. Bismillahirrohmanirrohim. Nomerni ayting, aka. 0550 Na attı nomeri. 0550 O. 93 93 86 93. 86 93. O'shda bo'ladi. O'shda bo'ladi ekan. Bemalol chalaverasiz. Xudo xohlasa, navbat 24 ga kirib, shu nomerni chalsangiz, Semiz toy. Semizda ekan, mana ko'rsangiz. Erkak. Tug'anlar. Assalomu alaykum. Sizniki qancha ekan, aka? 115. 115 ming. So'rashdi bozor, aka. So'rayotadi. Qancha so'rashdi, aka? 105 yarim so'rashibdir. Mashalloh. 105 yarim so'rashibdir. Tug'anda, mana tayli qarasangiz. 2 yashar bo'ladi ekan mana bahorga. Nomerlarni aytasizmi, aka? Мына тайларды bir жол тартпай. Mana taylar mana. Semiz taylar ekan. Mana qarasangiz, tug'anlar, если что, звонить qilib, nima qilaverasizlar. Egalari bemalol chalib, mana 1 2 3 4 4 tay bor ekan. Mana. Aka, kechirasiz. Kechirasiz. Ha, joni sog' bo'lsin. Ha. Shu to'rt tayni nomerlarini aytib jiberamiz. Bemalol chalaverasizlar. Nomeringizni ayting, aka. O'shda bo'ladi. 558 17 15 98 de chalaveradi. Shu taylar O'shda bo'ladi ekan. Bemalol chalaverasizlar. Mana 1 2 3 4 tay O'shda bo'ladi ekan. Semiz, emchi qila turgan. Tug'anlar, bosib, gazni bosib bemalol chalamiz. Bozoringiz bersin, aka. Aka, sizniki qancha? Assalomu alaykum. Ha, siz qarab turasiz. To'g'ri. Tug'anlar. Mana o'spirim toy. Aka, siz toyingiz qancha? Assalomu alaykum. 100 o'taman. 100 deb o'tasiz. Bozor so'rashdi, aka. 84 ga oldim. Mashalloh, 84 ga olib turma, aka. Qarasangiz 84 ga mana. Bu yerda ba bo'ltadi ne? Ba bo'ltadi. Tug'anlar, mana tay ba bo'ltadi. Ko'ramiz hozir. Mana suvda qiziq bo'lib o'tadi. Tug'anlar, lakdan bosib, podpiskadan urib qo'yg'ila. Xudo xohlasa, ko'rsatishni boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha. Aka, tayingiz qancha? Assalomu alaykum. Mana tay 100 ming kam bor ekan, qarasangizlar. So'ng ekan. Necha yashar, aka? 2 yashar ekan. Bozoringiz bersin, aka. Ani yoqda bor baraka bo'ldi. Aka, tayingiz qancha? Assalomu alaykum. 200 ming. Qancha yashar, aka? Poltarashka. 200 ming. Bozor qilishdi, aka. Bozor qilibdi degan. Qancha qilishdi, aka, sir bo'lsin? Har xil bo'ldi degan. Tayyor qilsangiz. Tug'anlar. Bu bozor so'ng tayyorlashib tur. O'spirim toylar juda ko'p. Otni oldik, siz olmayapsiz aka. Sizni voy. Туғандар. Ләкта маусымнеда баа болуп атат, наверное. Aka, qaysi баа болуп атат? Assalomu alaykum. Наркысы. Berkisibi? Наркы оны кошко. Qancha bo'lib atат aka? Канча атат? 120. 120 ming. Mashalloh. 120 ming so'm. Buna tay 120 ming so'm bo'lib atат. 120 ming so'm. Tuganlar. Toymisan toy ekan. 22 ming qo'yib ber deb atadi. 118ga. 118ga. Oh oh oh, mashalloh. Tuganlar, o'spirim toylar ko'rsatdik. Endi atlarni ichiga kirib tortamiz, xudo xohlasa. Bu yerda boa bo'lib turadi. 111 ming so'm. 110 ming so'm. 1000 so'm oshib turadi. Bersa olamiz. 111 ming so'm so'rayapti. 111 ming so'm. 111 ming so'm so'rayapti. 111 ming so'rab berib aytadi. Bozor 110 ming so'rabdi, berib. Özgeni 160'dan berdim şerden. Abart 60 dedi. 180, 170. Qaysi boa bo'ldi aka? Bilmeyman, aparıp satıştım. Qaysiniz boa bo'ldi? Qancha bo'ldi? 133 ming. Mashalloh, 133 ming beribdir. 133 ming. Qarasangizlar. 35 tevasida bo'libdi endi o'ta egasi. Bitta yarqimoq. Ajja joningdan. Tug'onlar mana. Mana mana mana. Ajja joningdan. Otmisan ot. Yoqda bor savdo bo'ldi ekan. Jun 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 jun. Shu. Bugun otlar ko'p ekan. Juda ko'p ekan. Mashalloh. Na at ekan, at. Mashalloh. Tug'anlar, совсем опасный bu yoqqa girish. Develab ketish ham hech tek emas. Develab ketish. Mana Qardar oz ekan bugun. Hech kim yo'q qardar. O, alamanın içini baraylıkçı. Ошол жакта бирдеке бар. А жаны бар. Ошол жерде бирдеке болуп атат. Баа болуп атат. Ha, bo'ldi. Video тартпагыла. Соңунан чыгарып бератасың. Мобу саткандар биле. Болду. Канча? Канча болду aka? Ана балаган тил балдырдык. Тартпа деп атат. Өзү уяк тартпайм. Ат канча болду? Адам 188 болду. 188 болду. Тартасың да шарт үстүгө чыгарып эткесең эне. Сиз тартпайм ака, атты Жок, тартам. атты тартасыңар, булар башкага жөнөтөт, үстүгө чыгарып коет атасыңар силер. Базардагы ат десе булардын баасын уруп коет атасыңар биякта. Булар вообще туруп башка кылып атат. Биз YouTube'га чыгарсак буну Ноокаттын базарында 135. Бер. Суда бергин. Мына ошондой аттарды баасы. Машалла, мына жерде баа болуп атат. Ака, кайсы баа болуп атат, ака? Шулар. Канча болуп атат, ака? 120. Машалла, 120 миң болуп атат мына ат. 120 миң сом. 120 миң сом болуп атат. Машалла. Ошондой кылып бүгүн жыйынтык аларман аз экен. Мына акам баа болуп атат. Ака, нече бердиз? 190. 190. Maşallah. Navlon aka, nima so'kayapsiz? Va. Mavlon akam bugun chap oyog'imdan turgan shekilli, torttirmadi.